Hurmatli mijozlarimiz, bizada yangi kolleksiya Ant brendidan sport klassika shimlarimiz kelgan. Ko'rishingiz mumkin, och kulrang rangda. Materiallari yupqa, ikkita yonlari manjet и bu yerda ipi ham bo'ladi, темно синий ipi. Materialiga lekin вообще gap bo'lishi mumkin emas, chunki haqiqatdan yupqa. Hozir sizlarga sal yorug'roqda ko'rsataman. Och kulrang ranglari bor и bularni yana hozir mana bunaqa коричневый och ranglardan ham bor. Keyin mana bunaqa qaymoq rangi и, конечно же, темно синий и mana bunaqa лён aralash paxtasidan olib kelib qo'yganmiz. Materiallari yumshoq, yupqa bo'ladi. Bu yoqda xuddi shuni темно синий varianti bor, oq rangidan kelgan и mana bunaqa бордовый ranglardan ham olib kelib qo'yganmiz. Эксклюзивный ranglar. И bu yerda yana bitta эксклюзивный och qovoq rangda ham juda ham chiroyli ishlangan sport klassika shimimizda kelgan. Xullas, расцветка lar juda ham ko'p. Assortiment yaxshi. 30 dan 38 gacha bo'lgan размер kelgan. Bunyodkor filialimiz mavjud. Bemalol kelib xarid qilsanglar bo'ladi.